Hormayla bolle Umarbek kanalı yoxşu gelibsizler. Bugungi videoda dahshatli minoraning birinchi qurug'ini o'tamiz. Ushbu qurug'ni o'tishdan avval shu dahshatli minoraning qurol-yaroqlar to'plamini ochmoqchiman. Videoni qisqa tanaffusdan so'ng davom ettiramiz. Mortal Kombat Mobile eng sifatli va tezkor o'yin valyuta do'koni Apple Let's Play'ga xush kelibsiz. Eng sifatli tezkor dushalar, cheklanmagan ajdar toshlari, kripto yuraklari, istalgan turdagi donat to'plamlar. Buyurtma berayotganda kodni kiriting. Bonus olish uchun kod izohda. Xo'sh, to'plamchani ochaman. 10 to'plam, 11 to'plamga ajdar toshim. 11 ta emas, 10 taga yetar ekan va bitta don ajdar toshi yetmas ekan. O'ylaymanki, bu 10 talini ichidan yaxshigina drop bo'lib berish kerak deb ishonib turibman. Bu minorani qurol yaroqlarini kuchaytirib qolishim kerak. Endi bu video qisqa bo'lib qoldi. Shuning uchun bu videoni menimcha final bilan bir to'liq qo'ysam kerak. Xo'p, 10 ta to'plam ichidan meni qay darajada omadim kelar ekan, bir ko'ramiz. O'zi ajdar toshlarini ko'proq yig'ib keyin ochgani ma'qul shekilli. O, vapyashi duh, juda ham yaxshi. 10 ta to'plam ichidan birinchisini o'zida bitta don epik tushdi, lekin aynan shu tushgani zo'r bo'ldi. Chunki bu epikni slayanasi juda ham pastda, qolganlariniki sal bo'lsa-da ko'tarilib oldi. Ko'ramiz, hech bo'lmaganda shu 10 talini ichidan 2 ta dona epik olib chiqib ketsam ham yomon bo'lmaydi. O'zi bitta dona olganimni o'zi ham kattakon bayram. Xo'p, ochishda davom etamiz. Hozircha hech qanaqangi slayana yo'q. Xo'p, 4 ta to'plam qoldi. 4 ta to'plam ichidan hech narsa tushmasa ham hech narsa bo'lmaydi. O'rtoqlar, kayfiyatim buzilmaydi, chunki bitta dona bo'lsa ham epikni slayanaga oldim. Xo'p, bit oxirgi to'plam qoldi-ku. Shu bilan ko'ramiz. Yo'q, kravapitsa tushdi, qon so'rar. Lekin bitta dona epikni o'zi mana kayfiyatimni ancha-muncha ko'tarib qo'ydi. Zo'r bo'ldi lekin. Endi bu videoni final bilan birgalikda ulab qo'yib yuborsam kerak. U to'plamni ochganimga bir kunchami oldin ochgandim. Shuning uchun bugungi videoni orasiga qo'yib borishga qaror qildim. Xo'p, bosschalar bilan tanishib chiqamiz. 11 voylardan Sindel, lekin yaxshigina qurol yaroqli turibdi. Kotti urunlar, jon taraflama ham Sindelda ko'proq. Nupsaybatda esa jang unchalik qo'rqadigan narsa yo'q. Xo'p, jang boshlangan paytda raqib tarafga ko'zni ko'r qilish, bu epik to'g'risida alohida bir to'xtalib o'tamiz. Friendship komplektlari turibdi. Jokerda nima turgan ekan? Xo'p, Jokerda ham yomon emas. Yurar murdasi X holatda ekan. Demak, buni burtalti qilib chiqarib yubormasam bo'lmaydi. Ko'rinishidan kuchli qurol yaroqlar turgan bo'lsa-da, lekin menimcha bu bosschalar unaqa qo'rqinchli darajada bo'lmasa kerak. Bitta dona urinishda o'tib ketishga harakat qilaman. Rejissyorskiy kreslosi ham, brutalti komplektlari barchasi bor. Lekin Jokerni shu karta otishlari odamga juda ham yoqimsiz narsa deb. Xo'p, bu yo'qlik saltanati jangchilariga qarshiman. Yer saltanati chempionlarini qo'ydim. Asosiy zarbani ikkala Lukan ham yaxshigina chiqarib beradi deb o'ylayman. Klassik Lukanga esa o'zini brutalti komplektlarini qo'ydim. Figurka menga kerak, chunki Sindelni oyog'ini bog'lab olsam, u meni boshimni gangilata olmaydi. Xo'p, jangimizni boshlaymiz. Ko'ramiz, bu bosschilarni bit turib chiqarib yuborsam kerak deb o'ylayman. Muhimi o'yin qotib-potib bermasa bo'lgani. Qutaravatingga san o'yinda bor-ku.
turqi tarovatingi yo'q joydan man ishongim kelmayapti. Ketma ket qana qilib o'yin otib yuborishi mumkin. Ikkita donni urinishim shunchaki havoga uchib ketdi bor turqi tarovatingi. Endi bu bosslarni ayamagan holda kallasini bor maydalab chiqarib yuborishim kerak. Hop, Lukanga almashib olaman. Sindolni oyog'ini bog'lab oldim. Juda ham zo'r. Endi bu Sindol xonimni boshini hozir yangilatamiz. Modifikator esa o'rtoqla glass ekan. Ikkita space priyomdan ko'p SP kiritadigan bo'lsak, bosschalarni jonini ko'paytirib qo'yamiz-da. Hop, Sindol mali boshim yangilatdi, lekin qo'rqinchli emas. Birinchi space priyomni kiritaman. Qalqon buzilgan holatda Lukan orqali ikkini shuni otqsam o'ldirib qo'yma. Yo, o'ldirib qo'ydi. Yurar murda ishladi. Keyingi raqibim Nupsaybida ekan, Raidenga almashib oldim. Chunki keyingi jangchi jangga tushgan paytda qalqon bilan tushgani ma'qulroq. Endi bu Nupni oyog'ini albatta bog'lab qo'yishim kerak. Xo'p. Lukan M11 va Lukan jangga kirishgan paytda raqibni space priyomlarini o'g'irlab tushadi-da, tushgan zahoti o'g'irlab oladi. Lekin bu Nupsaybitga qarshi umuman ishlamaydi. Chunki Lukan jangga kirishgan paytda jet damage bilan kiradi-da. Shuning uchun bu narsani Nupni passivkasi yo'q qiladi. Obbo, hozir men Nupni butun o'ldirib qo'yaman, oxirigacha olib bormayman. Aniq o'ldirib qo'yardim. Hop, klassik Lukanga tezda almashib olib, buni endi brutalite qilib chiqarib yuborishim kerak. Sindolni jonini esa hop, keyingi raqibim maskaraboz tushsa kerak. Maskarabozni himoyasini buzolmadim. Keyin shunday tiqib yubordim. Yaxshi, zo'r kartani otdi. Shoker kartasini otgani zo'r bo'ldi. Muhimi Uxmilka kartasini otishga umuman yo'l qo'yishim kerak emas. 11 voy yomon amuron chiqarib berdi. Hop, klassik Lukanga almashamiz. Zo'r, juda ham zo'r shoker kartani otdi, lekin uron borasi juda ham past. Uraman, ikkinchi shuni otqsam 530. 11 voyga almashib olaman. Hozir men buni ikkini oxirigacha olib boradigan bo'lsam, o'ldirib qo'yma shuning uchun. Bu yerda men sal shoshdim-da. Bit, men shu 11 voy Lukanga ana u Sub-Zero ni friendship noyob kartasini taqqanimda o'lim belgisini zo'r osardim. Yokida klassik Lukanga figurkani taqmay, sintezlarni qo'yganimda jangga kirishim bilan raqibga o'lim belgisini qo'yardim. Butta men hozir yomonam chalib qoldim. Hech bo'lmaganda bitta dona raqibimni chiqarib yuborsam bo'lardi. Ikkalasini jonini ahvolini qaraylar. Shu o'lim belgisini joyida to'g'rilamaganligim sababli juda ham qimmatli badal to'ladim. Hop, endi Raiden jonni o'rniga 11 voy Nupni qo'yaman. Uni joyida rengen tiqa olishi uchun qurol yaroqlarini taqaman, bo'ldi. Shun bilan jamoaviy o'lim belgisini tashiman, ikkala bossni chiqarib yuboraman. Hozir bitta dona kichkintakkina muammo bo'ladigan tarafi, endi jay unaqa katta muammo emas u. Sindolni hozir Fatal Blow orqali o'ldiraman. Jokerga ham o'lim belgisi tushadi, bu muammo emas. Bitta dona muammo, Sindol o'lgandan keyin Joker o'z jonini ma'lum bir foizga to'ldirib oladi. Shu tarafi yoqimsiz. Lekin Jokerni boshini maydalab tashiman, klassik Lukanni tashab. Ko'ramiz, hozir Nupa rengin fatobo tayyor. Sindoldan bo'tta hozir aniq qutulib qolaman. Joker o'z jonini qanchaga to'ldirib olsa sal qiziq. Hop, Sindol xonimdan ham qutulib oldik. Joker 723,000. Men adashib bo'tta hozir 11 voyga almashib oldim dedi. Shoshqaloqlik qilib. Mana shu jangchilarni qatorini sal teparoq qilib qo'yishgani odamga sal yoqimsiz bo'lib turibdi. Bo'ldi, Lukan butdi, masqarabozni boshini maydalab tashladi. Bu minorani bosschalar juda ham oson o'rtoqli, juda ham oson. Lekin men bitta kichkintakkina xato qilganligim sababli shu ikkinchi urinishga kirishga majbur bo'lib qoldim. Lekin o'lim belgisi
bu bosslarga tushirib urushganimda oson o'tib ketardim. Shu tarafini inobatga olmanman. Bularni brutalite qilib chiqarib yuboraman deb o'yladim-da. Endi keyingi krukda bu bosschilarni boshiga bir aylantirib tushirib chiqarib yuboramiz. Bu yerda ha, kruga tenglar ichida faqatgina Sub-Zero tushdi. Shu Boriboyevachani shu bahonada shu minoradan X holatiga chiqarib olsam zo'r bo'lardi. Account hisobida 161 ta ajdar toshi bor. Manimcha. Shu to'plam singari, shu to'plam ichida bor narsalar shu minoraning asosiy sovrinlar ichida ham bo'lganda zo'r bo'lardi. Afsus. Endi 161 ta ajdar toshi bor. U toshlarni menimcha ishlatib yuborsam kerak. Hech bo'lmaganda u yerdan bitta dona bo'lsa-da epic smening olib chiqib ketsam zo'r bo'lardi. Muhimi omad borasida ham ishlab bersa yaxshi bo'lardi. Ko'ramiz. Endi 162 ta 4 ta epicga ham 1.25% ko'rsatilgan. 7 ta ochsammikan deb turdim. Kelinglar, sizlar ham vaqtingizni ko'p olmayman. Shuning uchun men bu yerda hozir 10 ta to'plamni ochaman. Omadim kelsa bo'lgani. Agar hozir omad kelmaydigan bo'lsa, bu minora tugashiga azgina qolgandagina bu to'plamni ochib boraman. Xo'p, 10 ta to'plam. 10 ta to'plam ichidan hech bo'lmaganda bitta dona qichqiruvchan vapyashi duh tushib bersa zo'r bo'lar. Sleniyasini azgina bo'lsa-da ko'tarib olmasa bo'lmaydi. Xo'p, bunda boshladik. Ko'ramiz qay darajada omad kelar ekan. Hozircha hech narsa yo'q. Jimjit davom ettiramiz. Ko'ramiz qay darajada. Agar 5-chi to'plamdan keyin o'rtoqlar hech narsa tushmaydigan bo'lsa, sekinlik bilan sizlar bilan xayrlashishni boshlayman. Xo'sh o'rtoqlar, video sizlarga yoqqan bo'lsa, albatta video kommentariyasiga o'z fikrlaringizni yozib o'ting. Sizlar yozib borgan har bitta kommentariya va bosgan laykingiz kanal rivoji uchun kattakon hissa qo'shadi. Sizlar bilan keyingi videolarda uchrashguncha hozir qarab oling oxirida nima tushar ekan. Sizlar bilan keyingi videolarda uchrashguncha xayrlashib qolaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Afsuski hech narsa tushmadi. Demak, ajdar toshini bosib yig'aman. Salomat bo'linglar. Excellent.